1 kilovat 650 so'm. 200 limit qo'ydik. Oshsa narx sakraydi, xalq to'laydi, bizning cho'ntak to'ladi. Limit oltin tuzoq. Odamlar hisob kitobdan charchaydi, oxiri mayli deydi. Biz esa ustidan foyda yozamiz. Gazni bermasak, elektrga majbur bo'lishadi. Gaz arzon, bizga zarar. Shuning uchun yo'l yopib qo'yamiz. 1 metr gaz ham 650 so'm. Lekin undan 11 kilovat elektr chiqadi. Gazni elektrga aylantirsak, daromad 11 barobar bo'ladi. Xalqqa arzon gaz berish o'zimizni kambag'al qilish. Biz aqlli yo'l tanladik. Kimni aldadik o'zi? Ular 2-3 kun baqiradi, keyin o'rganib qoladi. O'rgangan xalq eng qulay xalq. Biz ishni davom ettiramiz. Lavozimga kelish oson bo'lmadi. Katta xarajat qildik. Endi o'sha pulni 1000 marta qaytarish shart. Ularning qarindoshi chetda ishlaydi, dollar yuboradi. Biz limit bilan o'sha dollarni sekin-sekin qo'limizga oqizamiz. Birlashmaydi, har kim o'z tashvishida. Shu bo'linish bizga qalqon. Qalqon bo'lsa, hisob so'rovchi bo'lmaydi. Ko'p gapirgan chiqsa, ichkariga tiqamiz. Qolganlar ko'rib jim bo'ladi. Qo'rqoq jimlik bizga eng katta foyda. 35 yildir tizim o'sha. Nomlar almashadi, usul qoladi. Usul qolsa, pul ham qoladi. Oddiy matematika. TVda musaffo osmon deyishadi. Tinchlik bor deyishadi. Xalq tinchlikni eshitib, narxni unutadi. Juda qulay. Dunyoda 205 davlat bor, urush 5-6 joyda. Lekin biz hamma urushda deb aytamiz. Xalq ishonadi. Sodda xalq fakt so'ramaydi, ovozga ishonadi. Ovozni kim boshqarsa, boshni ham boshqaradi. Biz esa ovozni sotib olganmiz. Bizga hisob kerak. Hisob esa limitda. 200 dan oshsa bayram. Gaz berilsa pech yoqiladi, elektr kamayadi. Elektr kamaysa bizning foyda kamayadi. Demak, gaz bermay turamiz. Xalq qimmat desa, biz sabr deymiz. Sabr ularning odati. Odati bo'lsa, pul oqadi. Ular konsert va boshqa narsalar bilan chalg'itamiz. Biz esa chetda turib mojarodan foyda yig'amiz. Qorin to'q bo'lsa odam jim. Shu sabab reklama, serial, shovqin xalqni ovqatdek ovutamiz. Ular ham chaynaydi. Ba'zan xalq uchun kuyunamiz deb chiqamiz. 1-2 arzon aksiyani ko'rsatamiz, keyin yana narxni ko'tarib qo'yamiz. 1-2 odamni jazolasak, qolganlar tartibda o'ylaydi. Aslida bu qo'rqitish. Qo'rqqan xalq oltin kon. Qonun ham bizning qo'limizda. Limit xalq manfaatiga deb yozamiz. Qog'ozda manfaat, amalda daromad. Qog'oz yutadi. Kim hisob so'rasa, tizim ishlamayapti deymiz.